Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Men sizlarga bugun yog'li yuzlar uchun maskani ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu maskamiz mana vitamin C'si bor tarkibida va limonli maska yog'li yuzlar uchun juda foydali. Yuzni namlantirib, oqartirib, yuzni ortiqcha yog'larini yo'qotadi. Shu maskadan olib, yoz kunlarida ishlatsangiz, yuzingiz juda ham dam oladi va tez ajin tushishni oldini ham oladi. Bu maskamiz mana ishlatilish tartibi orqasida bor. Ko'rsatib qo'yibdi. 15 minut mana bu yerda yozilgan. 15 minut yuzda turadi. Yuzingizni namlantirib, anchagina yuzingizga dam beradi. Mana Made in China'da ishlab chiqarilgan original yuz uchun niqob.